Siz bunu özingiz ko'rasiz. Parijni odamlar yana va yana ochishni xohlashgan Eiffel minorasi ko'rsatuvga majbur emas. Qachonlardir Eiffel minorasini qurishganda odamlar o'zlari uni ko'rishga tashrif buyurishgan. Ha, bu Sadi Berega derasiz bilarmidingiz? Bu yerda akvarium bor. Dunyoda birinchi marta qurilgan 1967-yilda. Xo'sh. Sen Zoe. Oltin sochlar, ko'p ko'zlar, hammayli sen bizni oila vichajaraga qo'shilasan. Men afsusdaman, men adashibman, men olmalar. Ahvoling joyidami? Men afsusdaman, men afsusdaman. Hammasi joyida, men sendan so'rashim kerak, ahvoling yaxshimi deb sen juda qattiq yiqilding. Mayli, sen meni singlim bo'lishing mumkin hozircha. Telefon. Biz bunday foydalanmaymiz, u hatto oltindan ham bezatilgan emas. Oy, yo'q, nima bu? Nima? O'kay opa, Xloyani opasi bormi? Ajoyib, chunki 50% qo'rqinchli. Odamlar, gaplaringizni bir minutga chetga olinglar va meni eshitinglar. Bu nima edi? Sen isming nima? Zoe. Men senga yangi nom sotib olaman. Bu Zoe, u mening yolg'iz o'gay opam. Tanishtiraman, bu sizlarning yangi sinfdoshingiz. Bo'ysining eyi, aytmoqchimanki, uni hurmat qiling. Ulkan poshna, men Yosuman. Sen opang o'ziga o'xshab hammaga buyruq beradigan qilmoqchi edi. Men senga kuch beraman. Uni bir umrga yo'q qiladigan, faqat sen odamlarni bossang seni kuchliroq qiladi.